Voy, ertalab bo'pti-yu. Voy. Salom do'stlar, sizlar Solih qo'yimsi yangi videoga xush kelibsizlar. Xo'sh do'stlar, biz hozir kambag'al nima qanaqadir nochor ahvolga tushib qoldik. Sababi bizga qishloqqa yangi boy odam kelgan, shu bir iflos mol. Hozir shu qayerda yuribdi, hozir o'shanda borib ish so'ramasa yaxshi bizada. Qalaysan? Assalomu alaykum boy aka, yaxshimisiz? Uydagilar tinchmi? Ha, rahmat. Kelishingiz yo'qmi mabodo? Bor be. Qanaqa ish bor? Mana shu quduqni tozalab kel. Quduqni? Ha, nima quduq? Mana shunimi? Ha, shuni. Qancha pul berasiz? 3ta izumrud, endi bilasan bu yoqda izumrudlar qimmat. Anaqasi Ovqat oltisi anaqa almaz ham berishim mumkin. Ovqat bera olmaysizmi mabodo? Birinchisiga jamchalik anaqa qilolmayman-da. Yo, buni nima qilaman? O'tiyman man sizga. To'g'rilab olasan? Mol ekansiz. Nima? Yas, yas, man fermer mani talab qilyapti, urishyapti. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shu fermer nimadir bor ekan. Boy aka, hozir boshidan mabodo bitta anaqa berib tura olmaysizmi? Izmurud. Qornim och edi, fermerdan nimadir olib yeb olaman. Rahmat. Ha, mer kim u? Ha, mer anaqa. Yorib qo'yaman-da aka. Voy do'stlar, qornim och ketdi o'zi kakras. Xo'sh, endi bu tozalab chiqishimiz kerak. Hop, qani, hop. Yaxshilab. O't tez. Oh, voy, nafas yetmay qoldi. Mana shu atroflari bilan yaxshilab bunda tozalab chiq, bo'ldi ana. Voy, baraka, necha joyga olib qo'ydim. Hop. Ana bo'ldi. Boy aka, Ha, tozalab bo'ldim. Voy, men turibdi-yu mana. Ha, bu qani? Hech bola yo'q-u. Turuvdi mana shu, to'nka ham turuvdi. To'nka? Ha. Ha, to'nka yo'q ekan. Hali ichida. Yana nimadir ishingiz yo'qmi? Va siz menga nechtadir anaqa bermoqchi edingiz, ya'ni boy bittasini beruvdingiz, izmurud. Mana. Bering. Qani, ha bo'ldi. Do'stlar, kakras mana shunga bundoq uyimizni toza uzr, uzr, sorry, sorry. Va sen, yetilib urolsanmi? Kim, manmi? Yo'q, yo'q, urganim yo'q. Voy. Ay, ay, urmadim, ay. Bo'ldi, bo'ldi, yomg'ir yog'yapti, brat. Hali uying kirib yotavering unda. Mana bir pas tamom oling. Yo'q, hozir boy uyga kirib ketsa sekin boramiz. Vah. Qani? Mayli, brat, tog' qasrga chiqib ketdilar. Mana shu yerda boy uyi adashmasam mana shu edi. Qani? Shu bola yo'q ekan. Pullarni qayerga qo'ydim men pullarimni? Boy lo'q pulni topolmayotgan mana shu kishi ishlatdi hozir. Mayli, sekin mana uyga kirib bir pas yomg'ir tinguncha dam olib turay. Voy. Voy do'stlar, ana ancha muncha yomg'irdan qoldi. Kimdir xurilyapti mana yaxshi kishi eshitildi. Boy eshik ochiq olib ketibdi-yu. Boy aka. Boy aka. Ha, nima? Yoqqa boring. Hozir. Chiqing. Ha? Ish yo'qmi mabodo yana? Mana shu cho'ti, mana shu uying yomon. Ko'zimga ko'rinyapti borib, hamma anaqa yo'lni ham buzyapti cho'ti. Endi nima qilay endi, shunaqa o'tlar o'sib ketganda yondi. Короче, endi mana shu sabzlarni terib, mana shu короче sanga deb mana shu anaqa qilib turib, 2 kunga, ikkita anaqa. Bo'ldi, terib keyin foydasini sizga beraymi? Ha. Bo'ldi. Короче, izumrudga sotasan, mana shuni foydasini menga berasan. Bo'pti. Qo'y musur. Kim aytdi? Sen aytdingmi? Ha, o'sha aytdi, ha. Voy. Do'stlar, boy shunchalik ham yo'q bo'ladimi? Qaniyda qatl qilamiz buni. Qatl qilamiz deysizmi? Qatl. Ha. To'g'ri, to'g'ri, shunaqa qilish kerak. Do'stlar, короче, mana hozir men qayerdandir savdo markazi paydo bo'ldi. Sen qatl qilaman, to'xta. Qayerdandir savdo markazi qayerda? Bo'ldi, qatl qildim. Boy aka. Ay, orqangdan, orqangdan. Mamatlarni kim quryapti, bilmaysizmi? Mabodo qaysidir bitta zo'r boy bo'lsa kerak. Shu manman-da shu. Siz qayerdan bilasizmi kim qurayotganini? Men quryapman demak. Yo'q, nima, nima bo'tlar yuring, tanishtirib chiqingchi bitta. Ahmad, magazin. Hop. Manta. Magazin 300 dollarga arendaga beriladi. Aha. Oyigami, kunigami? Oyiga. Hop. Mana magazin. Aha. Buni narxini hali beri qo'ymadi. VIP klass bu. Mana bitta Minecraftda nima narxi bor ekan-u. Mana. Qaysi dumbar qo'yib qo'ydi? 1000 dollarmi bu? Hop. Arendachi, mana shunga pul berasan, bu menga beradi, okey? Hop. Mana bitta eskirog'i bor edi. Savdo markazi ham qurgan ekanmiz. Endi o'zim ham bilmayman. Короче, любой narsa sotib mana ko'chasida faqat. Hop. Ko'chasida. Mana shu yerdan, Ha, mana bu yoqda. Bir kuniga, короче, ikkitadan изумруд berasiz. Bo'ldi mana. Keling, ey, bezmiga. Ha, Mana. ha. Tashdan o'tirib sabzi, kartoshka, partoshka sotib o'tiraman. Fermer qani edi, shamol savdo qilib keling. O, fermer tog'a, bu yoqqa keling, hozir sotib bittasini o'zimga olay. Ay, bu yoqqacha sabziga davay, men senga bir dunyo sabzi sotaman. O, to'rttagina изумруд foyda qildi atik. Davay. Ye, Men hinduman. Ye, boyjinni o'qitdi ancha. Mayli do'stlar, kun ham kech botdi ozgina. Kim buzib ketdi? Ye, haqiqatan boyjinni o'qitdi. Hozir mana shu yerda bitta loy yer olib uyimni to'g'irlab chiqmasam bo'lmaydi. Davay, davay, davay. Voh, nima qolsa? Ha, boy aka, uyimni to'g'irladim. Yaxshimisiz? Ha, Mana bitta tozalab qo'yayim. Tuzroq qo'yinda endi yo'l. Bo'pti, hop. Bo'sh. Bo'qyapsan, bo'qyapsan. Mayli. Boylik. Ya kim gapirdi endi? Osh tushdi endi. Kim yeydi? Qaysi jiydilik ko'rmadim. O'sha tarafga ketdi, o'rmon tarafga. Bo'ldi. Hozir borib buzib keling. Yo'q. Do'stlik uyga chiqamiz. Sandiqda nima bor ekan? Olmos bor edi. Nima deydi? Izumrud. Joy. Man. Boy aka, mana bu yoqqa qarab oling shundoq. Boy aka. Ha, yomg'ir ham yog'yapti, borib uxlashim kerak. Boy aka. Boy aka. Mayli, eshitmadi. Uxlaymiz. Yetchi yubordi kimdir. Acha, e, tur, uyalmaysanmi man joyimda o'tishga? Mayli, uxlaylik birpas. Yo'q. Do'stlar, do'stlar, mana boylar, boy, ye, uyalmaysizlarmi? Yo'qolinglar, o'linglar. Voy, iflos jitillar. Uyalmasam uyim kirib olganini qaranglar. Shu uyimga bitta eshik qo'ymasam bo'lmaydi. Men pulni qayerga bekitsam ekan? A, bitta narsa qilamiz. Bundoq qilib, Oh. Qattiq tushdim. Boy manchi yiqilib tushdi. U ana bo'ldi, hech kim. Ye, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Nima qolsam yo? Mana bu joyini to'g'irlayotgan, sal qochib turing, mana tushib ket, ana loy tegib, ana qoqib qo'yotdim, mana bitta loy tushibdi. Ozgina o'shani qoqib qo'ydim. Karating tushib ketibdi. Ya, karatim shundoq edi. Voy, voy, uzr, uzr, uzr. Mayli, mayli. Boy aka, Ha, havoda eshigingiz yo'qmi? yo, yo, yo. Ha, bo'pti. Berishim mumkin. Ha, shart emas, shart emas. 10 ming. Ha, ko'p. Kerak emas. Ha, qo'shni uyda hech kim yashamaydi. Nima qolsan, ey? Yaxshi bola qotgan yo'q, bunda mustahkam yo'qmi tekshirib ko'rib. Ha, mayli. Işte sekin buzib olish kerak do'stlar. Voy, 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 sinyapti. Ye palaga. Mayli, mayli. Shu nimadir bo'ldi. Qattiq singandek eshitildi. Voy, man nima qolsa? Ha, yo'q, men uyimni tozalayotgandim. Ye, astag'firullah, yo'q qoldi. Ye, olma chiqdi. Shu yerda oynasi singan bitta. Mayli do'stlar, короче, men eshikni bundoq qo'yishimiz kerak. Boy aka, bu yoqqa keling, mana bitta fontanning ichida nimadir turibdi. Bu yoqqa keling-da, yana bitta. Bundoq qarang. Bundoq qarang-da. Ha? Bu yoq tarafdan o'tib qarang, bu yoq tarafdan. Ha, keling. Mana, nima qo'yib, pin botdim. Bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Bu yoqqa keling, bu yoqqa keling, boy aka. Turing-da. Voy! Ha, boy, luh. Voy, cho'ta. Menga qaragin. Qutqarishim mumkin faqat. Anaqaga. Uy, iflos qayerdan chiqib keldi? Qoch. Endi o'zingdan ko'r. Balki Do'stlar, orqamizdan qo'yyapti. Agar video ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Boydan qochamiz, короче, bor kuchimiz bilan. Boy aka, kechiring. Bo'pti do'stlar, hammaga xayr.